Bir martalik o'zimni ishxonamda gapirayotgan odamni ham o'chirib qo'yding. Yo'q, endi kelgan ana bo'lmasin. Mana shogird. Katta shogird, kichkina shogird. O'zim o'rgatgan, lekin o'zim bunaqa qila Ovozingdan. Ovozini qara. Eski do'stlar. Aka, orkangizdagi nima unaqa uzun turgan? U orkangizdagi. Antennami? Ha, anaqa телебашня. Ha, телебашня. Minora. Oo, shunaqa baland o'tiribsizlar. Ha, cho'qqizamiz. Cho'qqizida? Kelaveradi. Aka, tilaklar bormi? Hamma mana shunaqa qilib, maza qilib, hordiq chiqarib dam olsin. Pul topiladigan narsa. Ha, isham demash kerak ekan, dam olish kerak ekan onda bo'lsa ham. To'g'ri. Kim aytgani bo'lar ekan, Qobiljon? Albatta siz aytganingiz bo'ladi-da. Bo'ldi. Tushunmadi oshnam, bo'ldi. Temani o'zgartiramiz. Yo'q. Xullas, shashlikka kirib qo'yaveraylik. Ha. Ma'ruf boshqacha ekan. Ha. Mayli, mana shu bashnada qadrdonlar bilan o'tiribmiz. Hozir o'zi gapim ustiga.